Assalomu alaykum, hammaga kun xayrli va fayzli bo'lsin. Yana takliflar qildim yangi, qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Kino yaratgandim o'zimcha, bugun o'ylab topdim. Harakat qilaman qo'ldan kelgancha qisqacha ijro etib berishga. Assalomu alaykum, buvijon. Va alaykum assalom, o'zimni go'zal qizim. Xayrli tong. Senga ham xayrli tong, go'zal malikam. Qani, o'tira qol, bolam. Choyni ichib olgin. Maktabga kech qolasan. Buvijon, bugun maktabga bormasam maylimi? Nimaga, qizim? Biroz mazam bo'lmayapti. Tomog'im og'riyapti. Voy, bolam, ota-onangga men sen sog' salomat topshirishim kerak, bolam. Ukangni, seni. Qani, choyni ichib olgin, bolam. Dori ichib olasan, keyin maktabga borasan, xo'pmi? Ahvolingga qaraymiz, hali maktabga vaqtli-yu. Qani, icha qol. Xo'p, bo'ladi, buvijon. Qo'shni, qo'shni-yu. Voy, qara, qo'shni, qo'shni deb kelishdimi, qizim? Ha, voy, Ibodat xola keldilar, Ibodat xolam keldilar. Yo'qol, voy, qo'shni, voy, qaramaysizmi, qo'shni, yuragimni yordi-ya. Voy, men ham yuragim chiqib ketay dedi. Qani, kiring ichkariga, tur, yo'qol. Voy, bu kuchukchani oldin kuchukcha yo'q edi-yu, qo'shni. Ha, endi qo'shni, mana bu qizimizda maktabdan dugonasinikidan olib kelibdi. Qiziqqandim. Assalomu alaykum, Ibodat xola. Va alaykum assalom. O'zim o'rgilay seni sochlaringdan, xolaginang o'rgilsin. Qalaysan, tuzukmisan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Voy, bu maktabga tayyorlanayotganmiding, qizim? Opajon bezovta qilmadimmi? Ha, yo'q. Qizim, bora qol. Kiyinib turgin, choyni ichib bo'lgan bo'lsang. Xo'sh, qo'shni, qani, keling, o'tiring. Choydan oling. Xo'p, rahmat. O'zi yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Nimalar qilib o'tiribsiz, opa? Zerikmay, qizingizdan darak bormi? Shu desangiz. U bolasini davolataman deb ketganda, Iqboljonimni davolatsin qaytadi. Unga ham qiyin bo'ldi. Shunga pul yig'ay deb ketganda. Ha, mayli, siqilmang. Xudo xohlasa uni Alloh o'z panohida asraydi. Iloyim, eson omon qaytsin. Oy borib omon qaytsin, iloyim. Aytgan eskisin. Aytgandek, qo'shni, tuzga chiqqandim. Hozir olib chiqaman, a. Hozir. Yodimdan ko'tarilibdi. Kuchugingiz rosa yuragimni yordi. Choydan ichib turing, ungacha olib chiqaman. Xo'p, rahmat. Qo'ldan kelgancha harakat qildim. Kun xayrli o'tsin.